Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bu voqea bir taksi haydovchisining hayotidan olingan. Haydovchilar hayoti turli xil hodisalarga boy bo'ladi. Negaki ular yo'lda turli xil odamlar bilan uchrashadi. Payshanba kuni tunda taksi haydovchisi oxirgi buyurtmani oladi. Buyurtma dorixonadan tushgandi. Yo'l haqqi 10500 so'm. Uzoqligi esa 3 kilometr edi. Hikoyani haydovchi shunday izohlaydi. Mashinaga dorixonadan bir yosh ayol chiqib o'tiradi. Ayol kam suhbatga o'xshab ko'ringani uchun men uni suhbatga tortgim kelmadi. Men ham tezroq uni eltib qo'yib uyimga borishga shoshilardim. Uni uyiga yetib bordik. Ayol esa menga 100 ming so'mlik pul uzatdi. Men hayratdan qotib qoldim. Yarim tunda bu pulga qayerdan mayda topaman? Men undan mayda pulingiz yo'qmi deb so'radim. U esa yo'q deb javob berdi. Nimadir o'ylab topish kerak edi. Men unga nimaga oldinroq yirik pul ekanini aytmadingiz dedim. U esa bu sizning muammoingiz dedi. Men qayerdan pulni maydalasam ekan deb o'ylanardim va mayda qidirib 15 daqiqa aylandik va zo'rg'a qaytim topdim. Qaytim 90 ming edi. U ayol yana qarshilik qila boshladi. Menga birovni puli kerak emas. 89500 so'm berasiz deb turib oldi. Yana qaytim izlay boshladim. Sabrim tugab borardi. Buyurtma 7 daqiqalik edi. Aslida esa yarim soatga cho'zilib ketdi. Men bu ayolni boshqa olib yurmayman deb qaror qildim. Ertasi kuni dam olish kunim edi. Keyingi kuni ishga chiqdim. İşte men o'sha ayolga qo'pollik qilib qaytimini bermaganimni aytishdi. O ayol meni ishdan haydatmoqchi ham bo'libdi va bunga uning haqqi bor. Negaki pulni berdi, qaytimini olishi kerak-ku. Lekin nega yirik pul haqida avvalroq aytmadi ekan? Meni ham tushunsa bo'lardi-ku degan xayolda yurdim va o'sha ayolga dars berishni ko'nglimga tugib qo'ydim. Ma'lum bo'lishicha, u o'sha dorixonada ishlar ekan. Yakshanba kuni tongda u ishlaydigan dorixonaga bordim va 1200 so'mlik askarbinka xarid qildim. Unga 50 ming so'mlik pul uzatdim. U ayol ham meni tanidi. Jahli chiqqan holda meni qaytimimni berdi. Bu bilan men to'xtab qolmadim. Dushanba kuni yana o'sha dorixonaga borib, askarbinka olib, 100 ming so'mlik pul berdim. Ayol bu ishni mendan kutmagan edi va e'tiroz bildirib, menga xizmat ko'rsatishdan bosh tortdi. Men esa dorixona boshlig'iga qo'ng'iroq qilib, ishchisi menga xizmat ko'rsatishdan bosh tortayotganini aytdim. Salgina vaqt o'tib, ayol qaytim izlay boshladi. Bu hikoya hayotda hamma narsa qaytib kelishiga yana bir bor isbot bo'la oladi. Ayrim hollarda odamiyligimizni unutmasligimiz kerak. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bizdan doim ko'p so'rashlar, ya, boshqa kasalliklardan xalos bo'lganmi, bormi? Mana ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Mana shundan kuchli olgandim. Boshimda vaqti yo'qib ketdi, faqat shu qo'limda ozgina qoldi. Bu boshingiz pulni yo'qoldi? Boshdagi pulni yo'qoldi. Yengaroq tushib ekan. Men ham shu reklamada ko'rib turib kelgandim. Ham yurtdoshlarga nima demoqchisiz aka? Men foydalanish fotoapparatim uchun ikkinchi marta kelyapman.